2 nəfər sudlanıcı içki işlər tizimi təsarrufudakı avtomaşinalarını auksionga çıxışdan xəbər tapışadı və mumayginə pul tapış məqsədində jabrlanıcıdan cəmi 6600 AQŞ dolları miqdarında pul alışadı və bu məbləğlərini öz ehtiyacları yolunda işlətib yuborışadı. Cinayet işleri boyunca Olmazor Tuman Sudi tomonidan firibgarlikda ayblangan sudlanuvchilarga oid jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Unga ko'ra, 1978-yilda tug'ilgan fuqaro Olmazor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'iga ariza bilan murojaat qilgan. Tanishlari unga ichki ishlar tomonidan auksion orqali sotiladigan sobiq xizmat mashinalari orasidan Nexia 1 rusumli mashinani olib berishlarini va'da qilib, pul olishganini ma'lum qilgan. O beramiz deyishdi, o berishga pul berdim, shu bilan bo'lmadi, qisman-qisman qilib zarar qoplash. Holat yuzasidan endi sudlanuvchilarga yuzlanamiz. Ular ayblariga iqror bo'lishdimi? Aybimga iqrormanman endi. To'liq iqror bo'ldim. Shu mashinani ham bilganman. Yetdim shu joyda aksionni o'ynalayotgan ekan, nima deysiz degan aytgan joyim bo'lgan. O'shanga aybimni iqrorman. Zarar 100% qoplangan. Aksion tirichi qilamiz degan maqsadda ishga qo'l urdi bizga. Tanishim murojaat qildi. Aksiondan boshlanib chiqayotgan ekan, olamizmi? Shuni olib bera olasizmi dedi. Harakat qilaman qo'limdan kelgancha olishga dedim. Va'damni bajara olmadim. Vakolatim yo'q edi. Unda qanaqa qilib bermoqchi edingiz? Vakolatingiz bo'lmasa. Shu onlaynga kirib ko'rmoqchi edim. Shu onlayn tarzi aksion o'zida o'ynalayotgan ekan. O'shanda harakat qilmoqchi bo'ldim, qo'limdan kelmadi. 1969-yilda tug'ilgan sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandida ko'rsatilgan jinoyatni sodir qilganlikda aybli deb topilsin va unga uzil kesil 3 yil 9 oy ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. 1981-yilda tug'ilgan sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi A bandida ko'rsatilgan jinoyatni sodir qilganlikda aybli deb topilsin va unga ish haqini 15%ini davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 2 yil axloq tuzatishlari jazosi tayinlansin. Vakolatga ega bo'lmay turib, katta va'dalar evaziga pul topgan shaxslar o'z qilmishlariga yarasha qonuniy jazo oldi. Ushbu 3 nafar shaxs taqdirini ko'rib, yurtdoshlarimiz ham ogoh bo'lsa ajabmas. Zero firibgarlik holatlarini kamaytirish o'zimizning qo'limizda. Bugungi kunda firibgarlik sohasidagi jinoyatlarni mani o'zimi shaxsiy fikrim sabablardan bittasi bu viktimologik sabab deydi buni. Kriminologiyada shunaqa tushuncha bor. Ya'ni jabrlanuvchilarning o'zi jinoyat sodir etilishiga, jabr ko'rishiga sababchi bo'ladi. Masalan, odamlarimiz og'zaki gaplarga ko'p ishonadi. Uni oxirigacha tekshirmasdan pul berib qo'yadi yoki bo'lmasa tegishli mutaxassisga murojaat qilmaydi. Mana shuni natijasida nima bo'ladi? Mana bunaqa holatlar yuzaga keladi. Yoki bo'lmasa bugungi kunda yana firibgarlikni korrupsiyaviy element bilan aralashgan holatlari ko'p. Ishinga xalqi beraman, mana bunaqa tanishim bor. Mana bu organda mana bunaqa mansabdor shaxsni taniyman. Lekin u uni tanimaydi ham, u bilan gaplashmagan ham. Bu yoqdagi fuqaro nima deydi? Ha, bo'ldi, mashinaga kiradi, xalqi beradi masalan. Demak, o'shanaqa holatlarda fuqarolarimizdan so'raladigan bitta narsa, o'shani birinchi qonuniy harakat qilish kerak, qonuniy murojaat qilish kerak. Firibgarlarning turli nayranglaridan ogoh bo'ling, ularning aldovlariga chuv tushib qolmang.